بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم جاهلik mavzulardan 3. ders Ahli cahiliyyətdəki insanlardı müşrikmi yox ki, müsülmanmıdır? Ocalarda hükümlər haqqıda dərs kitətkəndi. Şülərdən yəni rivayətlərdən biri mənə. İbn Əbi Şeybə rivayət qiyən. Həddəsən Əbu Muaviyyə ənil Əməş, ən Əbi Süfyan, ən Cəbirin, ən Ümmi Mübəşşirin qalət, dəxalə aleyyən nəbiyyü sallallahu aleyhi ve sellem və ənə fi haitin min havaiti bənin nəccar fihi quburun minhum قد ماتوا في الجاهلية قال فخرج فسمعته يقول استعيذ بالله من عذاب القبر mana bu ayol aytibdilar Ummu Mubashshir degan ayol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam meni oldimga kirdilar men Bani Najjor bog'laridan bir bog'ning ichida o'tirgandim u bog'ning ichida qabrlar bor edi mushriklarning qabrlari ular jahiliyatda o'tib ketgan odamlar edi ana shu joy bizga kerak hozir bizni mavzuyimiz shu jahiliyatda o'lib ketgan mushriklarni hukm o'rganilyapti o'shalar jahiliyatda o'lib ketgan odamlarni qabri edi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqdilarda men shunda u kishini aytayotganlarini eshitdim ollohdan panoh tilayman qabr azobidan dedilar demak ular azoblanyapti mana jahiliyatda o'tib ketgan bo'lsa hamma mushriklar azoblanyapti shunda men aytdimki ya rasululloh qabrda ham azob bo'ladimi deganimda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki innahum la yu'azzabuna fi quburihim azaban tasma'uhu al-baha'im ular qabrlarida shunday azoblanadilarki hayvonlar uni eshitadi dedilar hattoki faqat inson bilan jingina eshitmaydi xolos mana bu isnodi sahih bo'lgan hadis yana bir hadis abu davudda kelgan أبو داود أيتدلا حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا عبد الوهاب ابن عطاء الخفاف أبو نصر عن سعيد عن قتادة عن أنس ابن مالك قال إن نبي الله صلى الله عليه وسلم دخل نخلا لبني النجار فسمع صوتا ففزع فقال من أصحاب هذه القبور قالوا يا رسول الله ناس ماتوا في الجاهلية فقال تعوذوا بالله من عذاب النار ومن فتنة الدجال يعني بالحديث منا Anas ibn Malik aytibdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Bani Najjorni xurmazorlardan bir xurmazorga kirdilar. Yuqoridagi qissada bu ham shunga o'xshagan. Shunda bir ovozni eshitib qo'rqib ketdilar. Aytdilarki, bu qabrdagi qabr egalari kim dedilar. Odam aytishki, ya Rasululloh, bu insonlar jahiliyatda o'lib ketgan insonlar. Mana bu ham bizga mavzuga tegishli joy. Shunda aytdilarki, Allohdan panoh tilaylar jahannam azobidan va dajjal fitnasidan dedilar. Bu yerdagi jahannamdan murod qabrdagi jahannam. O'sha olov. Shundan panoh tilaylar dedilar. Qultu va hada isnadun qawiyyun. Ikkinchi bir qawiy isnod bu. Mana boshqa yo'llar ham bor, to'g'ri, zaif yo'llari. Lekin bu hadis yuqoridagi sahih isnodlik va mana bu isnod bilan qo'shiladi, hadis sahih bo'ladi yani. Yana mana Ibn Hibbon أنا رواية خيان. أخبرنا عمران بن موسى بن مجاشع قال حدثنا وحب بن باقية قال أخبرنا خالد عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري قال بينما نحن في حائط لبني النجار مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على بغلة فحادت به بغلته فإذا في الحائط أقبر وهم يشوي قال ذلك حديث باش خبر يولمن رسول الله صلى الله عليه وسلم بني النجار قومن خرمزار لاردة يرغن لاردة Hacir üstü yürgendiler. Hacir. Hacir minib yürgenlerde hacirleri o kişinin yıktı var edildi. Hadet bir hidigenliği hürküp hacir hareketi sakra vardı. Şunda kareseler bağda kabirler var eken. Şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki kim biledi bu kabirler ne dediler? Kim biledi bu kabirler ne dediler? Şunda bir adam etti ki men ya Resulullah tanıyamam bu kabirdekilerden. Shuni aytdilarki, kim ular deganda aytdiki, bu shirkda o'lib ketgan odamlar. Shirkda o'lib ketgan deganda jahiliyatda Rasulullohga risolat kelishidan oldin o'lib ketgan odamlar deyishdi. Shunda Rasululloh aytdilarki,
agar o'zaro bir-birlaringni dafn qilmay qo'yishlaringdan qo'rqmaganimda edi, Allohga duo qilgan bo'lardim qabrda azobini ham men eshitgandek sizlarga ham eshitirishligini. Demak, agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qabr azobini eshitirsalar, odamlar bir-birini ko'mmay qo'yadi qo'rqqandan. Hech kim qabristonga qilishmay qo'yadi. Hech kim birovni go'rga tiqish kelmay qoladi. Ana shuning uchun va mu'minlarga ham va kofirlarga ham kimga bo'lishdan qat'i nazar bu qabr azobi eshitirilmagan. Odam yurak yorilib o'lmasligi uchun ya'ni. Va yana imtihon yo'qqa chiqib qolmasligi uchun. Ha, endi bizga kerakli joyi mana bu yerda o'shalar azoblanyapti mana. Hattoki Rasulullohga risolat kelishidan oldin o'tib ketgan kofirlar bo'lsa ham. Keyin hadisda aytilarki, "Inna hadhil umma tubtala fi quburiha." Albatta bu ummat qabrida imtihon qilinadi dedilar. Keyin bizga yuzlari bilan qaradilarda aytdilarki, "Allohning nomi bilan panoh tilanglar qabr azobidan" dedilar. Jahannam azobidan va qabr azobidan panoh tilanglar va Alloh bilan panoh tilanglar fitnalarda oshkora bo'lganlariyu maxfi bo'lganlari va Alloh bilan panoh tilanglar Masihid Dajjal fitnasidan ham dedilar. Imom Ahmad ham mana shunday rivoyat qilgan bu hadisni. Mana bu dalillar, demak mana kitob va sunnatdan kelgan dalillar ko'p, bular dalolat qilyaptiki, ochiq dalolat qilyaptiki, arablarga hujjat qoyim bo'lgan ekan mana. Chunki azoblanyapti. Hujjat qoyim qilmasdan azoblamaydi-yu Alloh taolo. Arablarga hujjat qoyim bo'lgan ekan jahiliyatlarida. Ha, endi nima bilan hujjat qoyim bo'ldi desa, hattoki risolat Rasulullohning risolati kelishidan oldin ham hujjat qoyim bo'lgan ekan. O'sha takror aytamiz, o'tgan ummatlardagi payg'ambarlar risolati bilan hujjat qoyim bo'lgan ekan. Shuning uchun ham ba'zi ahli ilmlar mana bu oyatlarni boshqa bir yo'nalishda deyishgan, ular bilan bu dalillar o'rtasini jamlashgan. O'zi biz bu mavzuga qayerdan kirdik? Hadirki ba'zilar e'tiroz bildirdi-yu, oyatlarni keltirib, hamma payg'ambarga ummat kelgan deysizlar, Alloh taolo aytmasan oyatlarda, "Etunzira qoman man undira abahum" dedi. O'sha oyatlarga raddiya beraman deb kirildi-da bu mavzuga. Ana shu raddiyalardan chiqib aytayaptiki, endi shuning uchun ulamolar bu oyatlar bilan mana hozir keltirilgan hadislar o'rtasini jamlagan. Hadislar bilan oyatlar o'rtasini jamlashgan. Xo'p. Valihada shuning uchun ham ulamolar buni jamladi. Mana sizga bu jamlanganlikda hozir mana Qurtubiyning kalomini keltiramiz deyapti mana shunda. Oyatlar tafsirda keltirilgan. Alloh taolaning mana bu so'zi. Birinchi oyat keltirishdi-yu, "Litunzira qoman ma unzira abauhum fahum ghafilun" oyat. Go'yoki ularni otalari ogohlantirilmagan edi dedi. Qanday ogohlantirilmasa azoblanyapti ular. Deganda Qurtubiy aytayaptilarki, mana bu yerdagi "Litunzira qoman ma" degandagi "ma" uni i'robda o'rinsiz hozir bu aksar ahli tafsirda. Bu irobda o'rinsiz, chunki bu nafi bu ma'nosi shuki, litun zira qoman ma atahum qoblaka nadir, sizdan oldin ularga ogohlantirish kelgan kelmagan qavmni ogohlantirishligingiz uchun. Bu sarih emas bu. Irobi yo'q, ma'nosi yo'q deyishligi. Hozir sarihroq vajh endi keladi mana. Va qila ba'zi aytganki, bu yerda allazi ma'nosida ma. Ma nafi emas deyapti yana bu yerda. Litun zira qoman ma atahum deganligi atahum nazirun min qoblik degani. Atahum nazirun min qoblik. Litun zira qoman va humul lazina atahum nazir degani. U qavm shuki ularga ogohlantiruvchi kelgan edi degani. Demak bu yerda hozir ma ma'nosida emas demoqchi bo'lyapti-da buni. Ma ma'nosida emas deyapti ya'ni. Demak ma'no nima bo'ladi? Litun zira hum misla ma anzira aba unzira abahum degani. Ularni ota bobolari ogohlantirilgandek ularni ham ogohlantirishligingiz uchun degani. Buni Ibn Abbos aytgan ekan mana. Bu ham osmon nomi aytdi tafsirda. Kim aytgan ekan uni? Ibn Abbos aytgan ekan. Mani inkor emas bu shundayki degan ma'noda ekanligini. Va Ikrima va Qotadalar aytgan. Ba'zi aytganki, ma bu yerda va undan keyingisi fe'l mastar degan. Litun zira qoman inzaru abayhim degan. Ya'ni otalari ogohlantirilganidek bu qavmlarni ham ogohlantirishligingiz uchun degani. Mana bu yerdan demak hujjat chiqmaydi ularga keyin. Summa yajuz an takuna al-arab. Keyin xo'p mayl nafi ma'nosida deb olsak hamda mana nafi ma'nosida deb olsak ham yana joizki arablarga mutawatir yo'li bilan anbiyolar xabar yetgan deyapti. Rasulullohdan oldingi anbiyolar. To'g'ri, ularda o'ziga payg'ambar kelmagan. Eng yaxshi javob shu. Chunki yuqoridagi oyatdagi ma'ni aksar ulamolar nima bo'lganda ham manfiy deb olgan. Shuning uchun zohirdan manfiy u. Endi bunda shu javob nima bo'ladi? Ularga kelgan bo'lishligi shart emas. Mutlaqo payg'ambar kelgan. Ularga kelgan bo'lmasa ham. Lekin ular o'zlari ana shu fil ma'na ular demak to'g'ri o'z nafslaridan bir rasul bilan ogohlantirilmadi ular. To'g'ri. Qurayshliklar.
yanada bizga yaxshi hujjat bo'ladi-da shunda bu. Ha, chunki o'z nafsidan kelgan payg'ambar bilan ogohlantirilmasidan turib, boshqa ummatni payg'ambarini izlab topishish farz bo'lsa, bizni o'zimizni nafsimizdan keldi payg'ambar? O'zimizni ummatimizdan keldi-yu payg'ambar. Ha, bizdagi insonlarga batariya qalo farz bo'ladi degan gap chiqadi. Ana shuning uchun aytdikki, oyatda zohir ma'nosini olinaveradi. Zohir ma'nosi deganligimiz o'sha litunzira qauman matahum min qoblika nazir degan. Sizdan oldin kelmagandi ularga ogohlantirish. Demak, bu nima deyiladi? Usul fiqh ilmida ad-dalala bil adna ila al-a'la deyiladi. Ya'ni kichik dalil bilan katta masalaga dalil olish deyiladi. Ya'ni hozir bu mana kichik holat bilan surat bilan katta masalaga suratga dalolat qilish deyiladi. Qanday chiqyapti bu? Mana uda agarki o'zidan kelmasdan turib bir qavm boshqa ummatdagi payg'ambarni izlab topishi farz bo'lsa, boshqa o'zidan kelib turganda batariqalo izlab topishligi farz deyiladi. At-tariq ad-dalala bil adna ila al-a'la deyiladi. Ha, bu chuqur mavzular, buni qayta-qayta o'qish bilan, eshitish bilan tushuniladi, ya'ni. Fal ma'na demak shunaqa. Lam yunzaru bi rasulin min anfusihim degan. Ular o'zlaridan kelgan payg'ambar bilan to'g'ri ogohlantirilmadi. Lekin joiz ularga xabar yetgan nima bo'lganda ham, lekin o'zlari g'ofillik qilgan, xabar yetgan, o'zlari yuz o'girgan, o'zlari unutishgan. Bu bir javob bilan demak. Wa yajuzu an yakuna hada khitoban liqomin lam yablughhum khabaru nabiyyin. Bu yana joizki bir qavmga xitob qilinayotgan bo'lishligi ularga biror payg'ambar xabar yetmagan qavmga. Ana bunday desak ham bo'ladi. Demak, hozir litunzira qoman ma atahum min qoblika min nazir deganda shu nazar tutilyaptiki, mutlaqo haligi payg'ambarga xabar yetmagan haligi o'rmonda yashayotgan odamlarga o'xshagan odamlar bor-ku. Ana shular haqida gapiryapti. To'g'ri-da, ularga haqiqatan kelmadi biror payg'ambarning xabari. Ana shunaqa odamlarda haqida gapirilayotgan bo'ladi. Mana Alloh taolo aytgandek, "Va ma ataynahum min kutubi yadrusunaha va ma arsalna ilayhim qoblaka min nazir" dedi. Va qala litunzira qoman ma atahum min nadirin min qoblika la'allahum yahtadun dedi. Ya'ni ularga payg'ambar kelmagan bo'lgan odamlar ogohlantirilyapti. Makkamushiklarga payg'ambar kelganmidi? O'zidan emas, umuman payg'ambar kelgan edi, Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalom. Va ala qawli man qala balagahum khabarul anbiya. Demak, anbiyolarning xabari ularga yetdi degan kishilarning so'ziga ko'ra, ha, uning ma'nosi ular yuz o'girgan yetgandan keyin demak mana. Hujjat qoyim bo'lgan degani. Ular g'ofillik qilgan o'zlari mana shundan. Ha, demak, bir narsadan yuz o'girgan odamga undan g'ofil deyiladi. Shuning uchun vahum g'ofilun dedi-yu yuqorida oyatda. Yuz o'girgan kishi nima deyiladi? G'ofil deyiladi. Ba'zilar aytganki, hum g'ofilun degani Allohning iqobidan g'aflatda degan. Nima bo'lganda g'aflatda? Nima bo'lganda ham o'sha johil Allohning iqobini biladimi yoki bo'lmasam payg'ambarning tafsilotini biladimi, o'shani bilishdan johil. Shunga qaramasdan ularga hujjat qoyim bo'ldi. Bu gaplar kimning gaplari edi? Intaha min tafsirul Qurtubi. Qurtubiyning gaplaridan tugadi. Yana boshqa o'rinda aytgan Qurtubi yana. Va ba'zilar aytganki, Alloh uchun hujjat sobit bo'lganda ular ustida. Ya'ni Alloh ularni ustiga hujjat qoyim qilgandi. Qanday desa, oldin o'tgan payg'ambarlar bilan. Mana bu dalolat qilyaptiki, mana qarang. Biz kecha aytgandik, Ibrohim alayhissalom bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonlari o'tasida taxriban 1,500 yil vaqt bor edi. Taxriban. Demak, 1,500 yil oldin kelgan payg'ambar ana shuni xabarini topib izlashlik, agar o'shani xabar yetgan bo'lsa bir insonga, farz bo'lar ekan 1,500 yildan keyin kelgan insonlarga. Shuning uchun Makka mushriklar Rasululloh zamonidan bir lahza oldingi mushriklar mushrik bo'lib ketdi deyapmiz-ku. Hozirgi zamonda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Rasululloh kelganiga 1,500 yil bo'ldimi? 1,500 yil bo'ldi. Ana shuning uchun hozirgi kunda bir odam kelib Rasululloh degan ismni eshitganmi? Muhammad alayhissalom musulmonlarning payg'ambari degan ismni eshitganmi? Xuddi shuningdek uni ham ustiga hujjat qoyim bo'lgan bo'ladi. Xuddiki Makka mushriklari mana 1,500 yildan keyin kelib Ibrohim alayhissalomdan Ibrohim degan gapni eshitganda ustilarga hujjat qoyim bo'lgan edik. Ana bularda ham ustiga hujjat qoyim bo'ladi shuning uchun ya'ni. Tafsilotlarni bilmaydi-ku desak, tafsilotlarni Makka mushriklari ham bilmasdi. Shunga hammasi ustiga hujjat qoyim bo'ldi mana. Shuning uchun o'rganyapmiz biz, takror aytyapmiz bu mavzuni. Hozir bizga Makka mushriklarini o'rganish nimaga kerak? Desa, hozirgi zamonimiz uchun kerak, chunki hozirgi zamon xuddi ana shu Makka mushriklarining oldingi diniga o'xshab qolgan zamon. Risolatdan oldingi zamonga o'xshab qolgan zamon. Qaysi jihatdan o'xshaydi dedik? Haq dinni iddaosi bor, lekin o'shani haqiqati yo'q.
hamma Ibrohim millatidanman deydi, xuddi hozirdan hamma musulmonman deydi. Lekin o'sha haqiqati yo'q odamlarda. Ana shu jihatdan, shuning uchun biz majbur bo'lyapmiz masalani tagidan kavlashtirib chiqishga. U jahiliyat davrini o'rganib chiqishlik, ya'ni. Hop, demak Alloh mana ularni ustiga hujjat qoyim qilgandi. Qanaqa qilib desa, payg'ambarlarni oldingi payg'ambarlarni ogohlantirishi bilan. Agarchi ular bir rasulni ko'rmagan bo'lsa ham bo'z mana. Xuddiki shunday hozirgi zamondagilar ham. Birorta rasulni ko'rmadimi? Lekin ustiga hujjat qoyim 1.5 million oldin kelgan rasululloh bilan, ya'ni. Bu ham kimning gapi edi bu ham? Qurtubiyning gapi bu ham. Intaha dedi mana. Va minat tawjihati aydan, yana bir yerda shu ma'noni yo'nalishlardan biri. Ma unzira abahum yoki bo'lmasam ma atahum min nazirin min qablik deganda, ularda ota bobolar ogohlantirilmagan, ularga sizdan oldin biror ogohlantiruvchi kelmagan deganda, ularning ota bobolari, qarindoshlari, yaqin qarindoshlari nazarda tutilyapti. Ya'ni shu vahiy kelishdan oldingi otalari, oldingi bobolari bor edi-yu. Yaqin ota bobolari. U Ibrohim alayhisalomdan keyingi ota bobolari emas, o'shalar nazarda tutilyapti. Ba'zilar shunaqa degan. Ularga haqiqatan kelmadi-da baribir mana. Shunga qaramasdan ularga hujjat qoyim bo'ldi. Va ogohlantirishlik ularni uzoq ota bobolariga kelgandi-yu. Uzoq ota bobolar degani kim? U Ibrohim alayhisalom davrida o'tganlar yoki ukishdan keyin Ismoil alayhisalom davrida o'tganlar. Lekin shunga qaramasdan hammasiga bitta bo'lib hujjat qoyim bo'ldimi? Uzoq ota bobosiga ham, yaqin ota bobosiga ham hammasiga bitta bo'lib hujjat qoyim bo'ldi deyapti mana. Hatto ba'sa bu Isa rasul alayhi salatu vasallam fihim. Rasululloh ularning ichiga jo'natilgancha ham hujjat qoyim edi, Rasululloh jo'natilgandan keyin ham hujjat qoyim edi. Endi bir kishi kelib aytishi mumkin. Unda Rasulullohni jo'natish nima kerak edi? Hujjat qoyim bo'lib yurgan bo'lsa yuraversin deb shunaqa deganda. Rasulullohni jo'natishlik rahmatan lil alamin deydi-yu shuning uchun. Alloh rahim qildi. Hujjat qoyim bo'ldi deb halok qilib yuborishni istamadi bular. Hujjat qoyim bo'lgan. Hujjat qoyim qilish uchun jo'natgan yo Rasululloh. Hujjat qoyim bo'lgan, lekin Alloh rahim qildiki, ularga o'sha tafsilotni yetkazadigan bir payg'ambarni jo'natdi. Shuning uchun nima dedi? Va ma aslanaka illa rahmatan lil alamin dedi. Hujjat qoyim qilish uchun degan yo'q. Nima uchun jo'natdi? Rahmatan lil alamin. Rahim qildi u bechoralarga, endi hammasi kofir bo'lib ketavermasin dedi. Islomga kirsin dedi. Hozirgi kunda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin Alloh boshqa payg'ambar jo'natmaydi. Lekin Alloh va'da qildi İslomda mujaddidlar chiqarib turishligiga. İslomni ana shu yemirilgan qismini odamlarga to'ldirib, yangilab beruvchi olimlar chiqarib berib turishligini Alloh va'da qilgan Rasulining tiri orqali. Ana shu olimlar o'sha payg'ambarlarning merosxo'rlaridir, bejizga aytilmagan shuning uchun. O'sha olimlarning yo'lidan tutilinadi va butun ummat ittifoq qilgan taymi rahmallohmi. Mana shunga Ibn Qayyim rahmallohmi o'xshagan olimlarning yo'lidan tutilinadi, ummat tan olgan mujaddid deb tan olgan olimlarni natijada mana shu narsalar islomning yemirilgan qismini Alloh o'shalar orqali bizga yetkazadi, ya'ni. Bu rahmat qilib jo'natadi, ya'ni. Hujjat qoyim qilish emas, hujjat qoyim bo'lgan Rasululloh kelgani bilan. Hop. Demak, ularda o'sha ustlarga hujjat qoyim bo'lgandi. Valida Rawa ibn Jarir man. Ibn Jarir rivoyat qildi, sahih isnod bilan. Shu'badan, Usimakdan, Simak Ikrimadan, mana bu oyat tafsirida Ikrima aytadi, litunzira qoman ma unzira abahum oyatida. Qad unziru deydi, nima bo'lgan deyman. Ikrima nima deyapti? Qad unziru nima bo'lgan deyman, ogohlantirildi hamma. Oldin o'tgan ota bobosimi, hozirgisimi, hamma ogohlantirildi. Yana aytiladiki, bu dalillar o'rtasini jamlab, payg'ambarlarni arablarga jo'natishlik unga uzun zamon o'tib ketgandi. To'g'rimi? Ya'ni zamonlar ancha zamon o'tib ketgandi. Unda ko'p risolat asarlari yo'qolib ketgandi. Xuddiki hozirgi zamonga o'xshab, risolat asarlari yo'qolib ketgandi. Va shirk umumiy bo'lib ketgandi. Yoppasiga mushriklikda hamma. Makka bo'lsin, Madina bo'lsin. Va arablarning qo'lida kitob qolmagan edi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan Adnangacha bo'lgan davrda 21 ta ota bor. Adnan bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Ismoil alayhisalomga borib taqiladigan nasabidagi o'rtada turgan odam. Ana shu Rasulullohni Adnangacha bo'lgan nasabi muttafaq alayh, sahih. Adnandan uyog'i Ismoil alayhisalomgacha bo'lgan nasabda esa ixtilof bor. Hozir demak qarang, muttafaq alayh bo'lgan qismini olsak ham, nechta ota bor Rasululloh bilan Ismoil alayhisalom o'rtasida? 21 ta deyapti mana, Adnangacha. Bu ittifoq qilingan. 21 ta ota bor. Ammo Adnandan Ismoil alayhisalomgacha ixtilof bor. Ba'zilar buni 9 ta ota bor degan ekan, yana 9 avlod bor. Ba'zilar aytgan 7 ta avlod bor degan. Ba'zilar 15 ta avlod bor degan. Va ba'zilar esa 40 ta ota bor degan. Bu uzoq gap, lekin bu arablarda bir toifalardan shunaqa gap kelgan. Xo'p, mayli qarang, demak 9 ta deganini ham olaylik masalan. 30 ta bo'lyaptimi? Rasululloh bilan Ibrohim alayhisalom o'rtasida nechta avlod bor ekan? 30 ta ota bor. 30 ta avlod, ya'ni.
Bu degani 3000 yil degani emas, chunki 100 yil yashamaydi har bir odam. Shuning uchun biz taxriban nima dedik? 1.5 ming yil. Xuddiki hozirgi zamondek mana. Rasululloh yo'qolgandan keyin, vafot etgandan keyin 1.5 ming yil o'tdi. Ana shu shirk yana ummatdan odamlarga yopirilib ketdi, yana tavhid yo'qolib ketdi. Xuddi shunday Ibrohim alayhisalom mana 1.5 ming yil o'tgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam risolat kelgan paytda mana shu Makka mushriklar shu holatda dinni chayib tashlashgandi. Dinni mana shunaqa qorishtirib tashlashgandi. Zahabiy aytganki, Siyar kitobida Urva ibn Zubayr aytgan ekanki, Adnandan yuqorisini biladigan odamni topmaganmiz degan. Adnandan tepasi Ismoil alayhisalomgacha nechta borligini biladigan odam topmaganmiz degan. Va Qahtan va uni Qahtandan ham yuqorisini, Qahtan ham o'sha Rasulullohning ajdodlaridagi bir insonda, undan ham yuqorisini biladigan insonni topmaganmiz, illo taxmin bilan aytgan hamma deyapti. Kim aytgan bo'lsa ham, u yog'ini nima bilan aytgan? Tahmin bilan aytishgan ya'ni. Ibn Abbosdan kelgan, Ibn Abbos aytgan ekanki, Ma'd ibn Adnan bilan Ismoil alayhisalom o'rtasida 30 ta ota bor yana degan ekan mana. 30 ta ota bor degan ekan. Buni Hisham ibn al-Kalbi nasabchi o'sha otasidan shunaqa rivoyat qilgan va Abu Solihdan Ibn Abbosdan shunaqa qilib keltirgan. Lekin Hisham va otasi uni matruk, demak bu gap zaif. 30 ta degan gap. 30 ta degan gap zaif. Hop, Abu Aswad aytgan, Urvaning yetimi, Abu Bakr ibn Sulaymon ibn Abi Hasmadan eshitdim. Bu kishi Quraysh nasablarini va ularning she'rlarini eng yaxshi biluvchi odam edi. Ana shu odamdan eshitdim, deyapti Abu Bakr ibn Sulaymondan. U aytdiki, biz biror insonni topmadik, Ma'dan ibn Adnandan yuqorisini biladigan odamni topmadik. Biror shoirning she'rida ham, biror olimning ilmida ham topmadik degan. Demak, ixtiloflik nima bo'lgan deyam. Xo'p, demak, muallif aytayaptiki, demak, agar 9 ta bo'ladigan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan Ismoil alayhisalomgacha bo'lgan yillar 1000 yil yoki o'shandan ko'proq bo'ladi. 1000 yil yoki o'shandan ko'proq bo'ladi. 9 ta deganda, ya'ni Adnandan yo'q, 9 ta, Adnandan past 21 ta bo'lsa deyapti-da. 1000 yil. Nimaga desa, chunki nasabchilar har 3 otani 100 yilga hisoblashar ekan nasabda. Har 3 ta otani men otam, otasi masalan. Shuni 100 yil deb olishadi. Demak, 30 ta ota bo'lsa necha yil bo'ladi? 1000 yil undan ko'proq bo'ladi. 1000 yil yoki undan ko'proq bo'ladi. Va 30 ta ota 1000 yil yoki ko'proq bo'ladi, deyapti. Chunki qadimgilarda umrlari uzunroq bo'lganda, shuning uchun ko'proq deb olyapmiz masalan. Shuning uchun ko'proq deb olyapmiz. Hozirgilardan, keyingilardan umrlari uzunroq bo'lgan. Agar demak 9 tadan ko'p desak, muddat undan ham uzun bo'lib ketadi. 1.5 ming yil bo'lgan edi degan shuning uchun ham 9 tadan ko'p ham dedik masalan. 1.5 ming yil xuddiki hozirgi zamondek, Rasululloh bilan Ibrohim alayhissalom zamonida ham o'rtasida 1.5 ming yil vaqt bor o'rtacha ya'ni. Fa yakunu ma'na, demak Alloh ularga payg'ambar jo'natmadi deganning ma'nosi, ularda ana shu ota bobolari ajdodlarini yaqinlarida ota ularga payg'ambar jo'natmadi. Shu bilan birga Alloh taolo ularga hujjat qoyim qildi, asli payg'ambar rasullarining da'vatiga asoslangan qoldi. Asli payg'ambar rasullarining da'vatiga asoslangan qoldi. Bu da'vatki Allohga tavhid qilish kerakligi, ibodat bilan uni yolg'izlash kerakligi. Buki eng zohir, eng bayonlik narsa. Chunki Alloh taolo vafi anfusikum afalatu bizirun dedi-yu, unga vahiy kelishi shart emas, Allohga yolg'iz ibodat qilish kerakligiga vahiy kelishi shart emas aslida. Vahiyni Alloh o'z rahmat bilan jo'natadi. Vafi anfusikum, o'zlaringa qaranglar, o'zlaringdan topasizlar dedi. Ya'ni qaydan paydo bo'ldim men degan savolga javob berish kerakmi? Shunda savolga javob nima? Alloh yaratdi deydi. Ha, xo'p, yaratgandan keyin shu zot meni yaratganda nimanidir istaydimi degan savol paydo bo'lishi kerak odamda. Nima yaratdi seni? Ana bir odam hozir yasab chiqdi mana. Nimaga yasab chiqyapti shuni? O'ynayapti, nima qilyapti? Nima foyda bor unga yasaganligida? Nimadir manfaat undan kutadimi? To'g'ri, Alloh manfaat kutmaydi bandadan, lekin nimanidir qilish deb istaydi Alloh bandadan. Shuning uchun yaratadi. Endi bir inson dunyoga kelsa-da, o'sha Robbisi uni yaratganligini tan olsa-da, lekin o'sha Robbisining istagiga qarab harakat qilmasa, bu odam rububiyat tan olmayapti demak degan. Rububiyat tan olishlik o'sha istagiga qarab bo'ysunishlikni keltirib chiqarish kerak. Istagiga qarab harakat qilish kerak, roziligini topishlik kerak. Ana shuning uchun aytayaptiki, "Vafi anfusikum" degani, mana o'z nafslaringni ham, Sahih Buxoriyda o'qidik-ku bugun. O'zlaringdan ibrat bor, kelsa, o'zlaringdan ham topib olsanglar bo'ladi. Bitta misol keltirdim mana Buxoriy menga. Nima dedi mana? Mana yeydigan taoming, ichadigan suvingni qara dedi. Bitta teshikdan kiryapti, ikkita teshikdan chiqib ketadi. Kim ajratib beryapti ichkarida uni? Oyog'ini bu yoqqa, bu yog'ini bu yoqqa qil. Hozirgi jihozlarni qarang. Hammasi har xil teshikdan kiradi, bitta teshikdan chiqib ketadi. Lekin Allohni yaratgan bu mahluqlarda qarasangiz, hamma bir og'izdan kirgan narsalar suv bo'ladimi, ichimlik bo'ladimi, taom bo'ladimi, suyuqligi boshqa joydan chiqib ketadi, uni quyug'i boshqa joydan chiqib ketadi.
Bitta shunga qarasang ham kerak bo'lsa, tadabbur qilishing kerak edi deganida. Kim qilyapti shu ishlarni? Tabiat qilyaptimi? Yoki yaratuvchi bormi? Yaratuvchi bor desa, ana endi bu yaqinlashdi bu. Haqiqatga o'shlaysiz bu odamni. Ha, yaratuvchi bor. Shu yaratuvchi nimandir deb yaratgan seni. O'sha ishni topgin sen deysiz. Ha, keyin izlaydi bu. Izlasa, g'oliban topadi bitta payg'ambarni dinini. Bitta payg'ambarni dinini topadi. Topmasa, ana endi ishi qiyomatga qoldi, tamom. Oson-ku mana. Topmasa ishi qiyomatga qoldi. Qiyomatda nima? Allohning o'zini hisob-kitob qiladi. Ha, mana Abu Abdulloh ibn Qayyim rahimahulloh aytadi. Endi kimning gapini keltiryapti? Ibn Qayyim Zadul Ma'ad kitobida aytadilar mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari bor. Ibn Qayyim aytayaptilar mana. Haysuma mararta biqabri kafirin faqul arsalani ilayki Muhammadun deb aytgin mana. Qachonki bir kofirni qabrini oldidan o'tib ketsang, meni senga Muhammad alayhisalom jo'natdi deb o'tib ketdi deganlar. Boshqa bir rivoyatda aytdik-ku biz, Fabashiru binnar deb o'tib ketdi deganlar. Jahannamdan bashoratni berib o'tib ketdi deganlar mana. Mana bu jo'natilishligi, demak Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir menga jo'natdi deyapti-yu. Bu iqror qilib jo'natish, uni dashnom qilib jo'natilishligini aytishlik, unga endi amr bilan qaytariqni yetkazish degani emas u. O'layotgan odamga nima kerak amr bilan qaytariqni yetkazib? Qabrda yotgan odamga unga hozir foydasi yo'q. O'layotgan odamni da'vat qilish deyilmaydi bu. Hozir meni Rasululloh senga jo'natdi deganda nima qilib jo'natdi? Dashnom berish uchun jo'natdi. Sen mushrik eshitib qo'ygin edi mana. Qabrda azoblanasanmi hozir? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana meni jo'natdi senga ana shu gapni aytib qo'yishligim uchun. Ya'ni haligi oyatda ham aytgan-ku, qolu vajadana ma va'adana robbuna haqqo fa hal vajadtum ma va'ada robbukum haqqo degan. Biz mana Robbimiz va'da qilgan narsalarning haqligini topdik deydi. Sizlar ham mana Robblaring va'da qilgan narsalarning haqligini topdinglarmi degandekida qada mana bu jo'natish. Ularga iqror qildiryapti. Ko'rdingmi degandek. Ko'rdingmi mana borakanmi deganda iqror qildiryapti. Buni qaysi qabrda yotganga aytilyapti? Qabrda yotgan kofirga aytilyapti. Bu kofirki, ya'ni Rasululloh aytganda uni qaysi kofirga aytgan bo'ladilar? O'sha o'zlarining zamonlaridan oldin yashagan Makka mushriklari shunga o'xshagan kofirlarga aytgan bo'ladi. Demak, bunda kelyaptiki, dalil borki, qabrdagilar eshitadi mana tiriklarning kalomini, ularga qilgan xitoblarini eshitadi. Va yana bunda dalil borki, kim mushrik bo'lib o'lib ketgan bo'lsa, u jahannamda agarchi Rasulullohga risolat kelishdan oldin o'lgan bo'lsa ham, men mata qoblar bersa deyapman. Jahannamda u. Agarchi risolatdan oldin o'lgan bo'lsa ham. Chunki mushriklar Hanifiyat dinini o'zgartirishgan edi. Hanifiyat dini nima u? Millat Ibrohim. Ibrohim alayhissalom dinini o'zgartirishgan edi. Din Ibrohimni o'zgartirishgan edi, uni shirkka almashtirishgan edi va o'shaninga o'sha dinni din tutib minib olishgan edi. Ular bilan aslida Alloh tomonidan kelgan hujjat yo'q edi. Va uning qabihligi va uning qabihligi va va'idlari, unga jahannamlar va'idlari keltirilganligi ma'lum edi bu payg'ambarlar hammasi dinidan. Ya'ni bu sanamlarga sig'inish qabihligida ma'lum edi. Ularning avvalgi va oxirgilarisini hammasi shu uchun kelganda payg'ambarlar. Va Allohning uqubatlari xabarlari ham o'sha shirk ahliga kelgan uqubatlari ummatlar o'rtasida mutadovil bo'lib yurar edi. Alloh mushriklarga jo'natgan uqubatlar, masalan, Nuh alayhissalomning qavmini to'fon urib o'lganligi va Xitoydagi butparastlarning e'tiqodi ham bor. Muhaqqangi va hozirgi kunda masalan, eng dinni inkor qilgan bir hozirgi kundagi eng haddan oshgan mamlakat Amerika masalan. Kino ishlab chiqyapti-yu Nuh kemasi degan. To'g'rimi? O'shalarda ham e'tiqodda bormana degan Nuh kemasi degan gap. Demak, ularga mana payg'ambarlar va payg'ambarlarga qarshi chiqqan qavmning ahvoli xabar yetib kelgan. Bor u narsa. U Xitoydan borib so'rasangiz ham o'sha kema Nuh kemasi degan gap bor. Alloh taolo shuncha oyatda aytdi-yu, "Alaqot taraknaha ayatan fa hal min muddakir" dedi. Kemani biz mo'jiza qilib qoldirdik dedi. O'zini yoki xabarini. Shundan eslatma oluvchilar yo'qmi dedi mana. Demak, qarang mana, bitta shu kemadan ham eslatma olish kerak ekan mana. Halok bo'lib ketgan qavmlar yoki masalan Lut alayhissalom qavmi ko'lmak bo'lib haligacha yotibdimi? Bahrul Mayt bo'lib. Bormi alomatlar? Ha, Firavnlar mana. Piramidalarni qurib ketgan alomatlar yotibdi, o'lik bo'lib chirib. Bormi alomatlar? Ana shu payg'ambarlar va ularga chiqqan qavmning alomatlari bor edi deyapti. Ana shundan ibrat olish kerak edi. Ana shulardan ular ibrat olishi kerak edi deyapti. Mutadovil degani o'rtalarida tarqalgandi degani. Ularning o'rtalarida mana shu xabarlar tarqalgan edi. Demak, Allohning mana ularda ustida hujjati bor mana. Shuning uchun Alloh ularni azoblayapti, mushriklarni. Hamma vaqtda azoblayapti. Agar
Alloh bandalarini fitratda yaratganligidan boshqa narsa bo'lmaganda ham o'shani kifoya qilardi aslida. Alloh bandalarini fitratda yaratdi, rububiyat tavhidini ham biladigan qilib yaratdi. Bu rububiyat tavhidi o'z-o'zidan uluhiyat tavhidini keltirib chiqaradi dedi. Yana yuqorida aytdik-ku buni kayfiyatini, qanday keltirib chiqarishligini. Va yana bu mustahilki bir fitrat hamma aqllar unda boshqa bir iloh bo'lishligi aqlda mustahil. Hech kim uni tan olmaydi aqlda aslida. Sog'lom aql bo'lsa Alloh bilan boshqa bir iloh bo'lishligini. Agar Alloh subhanahu va taolo ana shu fitrat bilangina, fitratni natijasi bilangina azoblamaganda, ana shu fitrat bilan ham azoblasa bo'lar demoqchi ya'ni. Fitrat bilan azoblasa ham aslida azoblasa bo'lar, lekin unaqa demadi. To'g'ri, fitrat bilan azoblamayman dedi. Lekin nima bo'lganda ham payg'ambarlar da'vati tavhidga chaqiruvi yer yuzida ma'lum bo'lib keldi yer ahliga. Eng yiqolgan zamon o'sha Rasulullohning zamoni edi dedi-ku. Makkani o'sha haq dindagi insonlarga qarasak, bitta varaqatil Nawfal chiqdi mana qarang. Va kim chiqdi yana? Zayd ibn Amr ibn Nufayl chiqdi. Ikkalasi chiqdimi? Biri Nasroniy millatida, haq millatida, ikkinchisi nima millatida? Haqiqiy Ibrohim alayhissalom millatida, haq millatida bo'lgan odamlar chiqdi. Ana shu bitta ham qolmay qolgandan o'lgandan Rasulullohni jo'natdi Alloh mana. Varaqatil Nawfal ham o'ldi. Keyin kim o'ldi? Zayd ibn Amr ibn Nufayl ham orada o'lib ketdi. Shunda Alloh kimni jo'natdi? Rasulini jo'natdi. Mana bu dalilki payg'ambarsiz yoki payg'ambarning xabarisiz qolmaydi bir ummat degani. Ana shu haligi oyatning ma'nosi va in min ummatin illa xala fiha nazir degani. Qanday ummat bo'lsin, unda payg'ambar o'tdi. Ya shaxsi bilan o'tdi, ya unda xabar bilan o'tdi degani. Ayni savol tug'iladi. Mana shu Rasululloh payg'ambarman deb chiqqandan boshlab haligi Zayd ibn Amr ibn Nufaylga o'xshagan bitta dona qolib ketgan insonlar ham o'lguncha o'sha orada yana bir kimlardir o'lib qolgan bo'lsa-chi, uni hukmi nima bo'ladi? Ana shu ahli fatra deyiladi endi. Chunki bitta odam ham yo'q endi topaydigan haqdagi. Va payg'ambar ham yo'q endi. Ana shuni nima deyiladi? Ahli fatra deyiladi. Uni ishi nimaga qoladi? Uni ishi qiyomatga qoladi. Lekin dunyoda baribir o'shinga hamma shu muomalasi qilinadi. Chunki uni musulmon muvahhid deydigan nimasi bor? Bu islom vasf bu insondagi. Shuncha nimadir bo'lish kerak uni sifatlashligimiz uchun. Bir odam masalan qarasangiz, rangi oq bo'lsa, o'sha odamda shu oqlik sifati bo'lsa-gina unda qaradimi deysiz, mana odam oq ekan deysiz. Bu odamni ya'ni shunchaki bir nimasidir bo'lishligi uchun unga o'sha sifat beriladi. Xuddi islom ham xuddi shunday. Unda nimadir islom bo'lish kerak unga musulmon deb sifat berishligi uchun. Ha, demak mana bunda Ibn Qayyimning gaplari edi bu. Ibn Qayyim rahimallohning gaplari. Mushrik odam, demak, fal mushriku yastahiqul azaba bi mukhalafatihi da'wat ar-rusuli wallohu a'lam. Mushrik odam demak, payg'ambarlarning da'vatiga xilof qilganligi uchun azobga haqli bo'ladi, deyapti. Bu nihoyatda gaplari tugadi. Endi muallif aytayaptiki, mana hadal hadis allazi allaqa alayhi ibn Qayyim. Ibn Qayyim alayhi muallaq qilib keltirib ketdi-yu, marotu bi qabri mushrikin, marotu bi qabri mushrikin faqul arsalani ilayki Muhammad deb keltirdi-yu, mana bu hadis. Ba'zi ahli ilmlar uni sahih degan, lekin rajih bu hadis mursal hadis. Zuhriydan kelgan hadis, Mundori Qutni aytgan. Ammo ba'zilar aytganki, bu hadislar zonni hadis deganligi, ba'zi shu tomondan keladi-da endi mutawatir emas bu hadislar deydi. Zuhri tobiin ham. Ba'zilar bu hadisni nima deydi? Zonni hadislar bo'ladi deydi. Mashhur emas deydi. Bu endi qat'iyga teskari kelolmaydi deydi. Qat'iy dalillarga deydi. Ya'ni Qur'ondagi aliq oyatlarni qat'iy deydi-da, bu hadislarni bular zonni hadislar olmaymiz deydi. Qur'ondagi dalillarga teskari kelolmaydi deydi. Bunga javob 3 xil ko'rinishda bo'ladi. Birinchidan, bu gapni o'zi ahli sunna va jamoaning e'tiqodiga xilof. Kim shunday desa, zonni qat'iy dedimi, bu Mu'tazililar yo'lida degan. Hizb tahrir ham hozirgi jamoalardan masalan. Bu toyat hadis keltirganda birdan zonni qat'iy deb boshlaydi-da. Zonni qat'iy degan gap qani sahobalarda, tobiinlarda birortasidan shu gapni chiqarib bering. Yo'q, bironta odam aytgan yo'q. Dalilni ikkiga bo'lib olib, yo'g'i zonni ekan, bu yo'g'i qat'iy ekan degan gapni qilgani yo'q. Modomiki qilmadimi, bu gap nima deyiladi? Muhdas deyiladi. Yangi chiqqan gap. Kullu muhdasin va kullu muhdasatin dalala va kullu dalala va kullu bid'atin dalala va kullu bid'atin finnar deyo. Kullu muhdasatin bid'a. Yangi chiqdimi bid'at bo'ladi, bid'at dedimi zalolat bo'ladi bu. Ana shu joydan ahli sunna va jamoaga o'zi bu odam xilof qilayotgan bo'ladi. Xabar va hujjat ahli ilmda. Ahli sunnada. Haqiqiy ilmni ifoda qiladigan darajada hujjat. Mana bu o'sha so'zni zaifligiga kifoya qiladi. Ahli sunna ulamolari gapni aytmaganligi. Ikkinchidan, mana bu gap Allohning oyatlarida ham kelgan. Mayli xabarni vohid desin hadisdi. Lekin oyatlarda ham kelgan bu hattoki. Oyatlar ham unga dalolat qiladi, faqatgina sunnat emas. Oyatlar dalolat qilishligiga aytdiki, va in min ummatin illa xala fiha nazir deganligi masalan, yoki o'sha boshqaga o'xshagan oyatlar.
Üçüncüden, hadisler kelgan, bu to'g'risida ko'p hadisler, mustafizu. Mustafiz degani mashhur hadisler kelgan. Bazı ahlimlerde mutawatir jazdasiga ham yetgan ham hatto kelyapti. Bazı ahlimlerde mutawatir darajasiga yetgan ham hatto ki, bu shunchaki xabar vaqt emas, ular aytganchalik deyapti. Alloh taolo alam. Demak endi ana yuqoriga qaytamiz yana. Mana bu demak e'tirozlarga radiya bo'ldi. Qisqasi, hamma payg'ambar, hamma qavmda payg'ambar o'tgan. Qaysiki qavmda payg'ambar o'tmagan bo'lsa, uning xabari o'tgan. Demak, haligi oyatlarda payg'ambar kelmagan degan bo'lsa, ularni shaxsi kelmagan deyapti, xabari kelmagan demoqchi emas. Qisqasi shu mavzuda. Payg'ambarlarning nimasi kelmagan? Shaxsi kelmagan, lekin xabari kelgan. Ularda shu xabari bilan hujjat qoyim bo'lganligi uchun Alloh ularni baribir hum deb nomladi mushriklar deb, Alloh baribir ularni g'ofilun deb nomladi. Ularda o'sha xabari kelganligi uchun. Va qawluhu sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi hadisda aytdilar, mening otam ham sening otang ham jahannamda degandilar u bitta odamga qarab. Bitta arabiy kelib otam qayerda deganda, men otam ham sening otang ham jahannamda degandilar. Mana bu gapni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiroyli muomala unga tasalli bildirish tarzida aytdilar. Chunki birinchi ayna abi deb so'raganda nima dedilar? Otang jahannamda dedilar. Haligi odam endi otam jahannamda ekan deb xomush bo'lib ketayotganda uni bir tasalli berdilar-da, sen o'ksinma. Bitta seni otang emas. Inna abi va abik finnor dedilar. Meniki ham, seniki ham jahannamda. Bitta seniki emas, o'ksinma deganlar degani. Mana musibatda sherik bo'lish degani bu. Ingillatadi musibatni. Musibatda sherik bo'lish musibatni ingillatadi. Shuning uchun hadislarda uni musibatiga sherik bo'layaptilar-da, o'ksinma sen. Bitta seniki emas, meniki ham deyapti. Musibatda sherik bo'lish azobni yengillashligiga dalil Alloh taolo jahannam ahli haqida keltirgan. Bugun sizlarga foyda bermaydi annakum fil azabi mushtarikun degan. Sizlar azobda sherik bo'lishliklaring ham degan. Jahannamda azobi shu darajada qattiq azobki, endi sherik bo'lish ham foyda bermaydi. Ya'ni bitta men yonmayapman-ku deb yondagiga qarab yengillamaydi azobni. Chunki unda qattiq azob ya'ni. Lekin nima bo'lganda ham bu oyatda bildiryaptiki, dunyoda musibatda sherik bo'lish yengilroq qilar ekanda musibatni ya'ni. Musibatda sherik bo'lishlik ekan. Biz mavzuimizga tegishli joyi qisqasi Rasululloh sallam o'sha odamga uning o'zlarining otalariga, uning otasiga jahannamda dedilar. Qultu va hada allazi qalahu an-Navoiy zohir. Navoiy aytgan gapi tushunarlik mana. Mana bundan foyda olinadi. Qorofiy ham uni tanqih kitobida sharhida hikoya qilgan. Ijmo bor. Jahiliyatda o'lib ketganlarning azoblanishligi degan hattoki mana. Qorofiy ijmoni dalil qilyapti mana. Ijmo bor. Jahiliyatda o'lib ketganlar azoblanishligiga, jahannamda ular kofirligiga degan. Shunchaki azoblanish emas. Chunki musulmonlar ham azoblanishi mumkin deb e'tiroz bildirishi mumkin ba'zilarda. Shuncha aytayaptiki, u shunchaki azoblanish emas, ular jahannamda va ular kofirligiga ijmo bor deyapti mana. Xo'p. Va qala al-Bayhaqi mana Bayhaqi dalail an-nubuva kitobida aytadi. Qanday qilib uning Rasulullohning va uning otasi va bobolari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning otasi va bobolari bu sifatda bo'lmasin oxiratda, ya'ni jahannamda bo'lmasin. Chunki ular sanamga sig'inardi yo deyapti. Qanday ularni payg'ambar yetmagan yoki boshqa deb jahannamda emas deymiz. Ularga sanamga sig'inib turganda, ya'ni. Yuqorida aytdik-ku, bizga nimadir islomda deyishlik uchun, unga musulmon bo'lgan deyishlik uchun nimasidir bo'lish kerak. Sanamga sig'inayotgan odam qanday musulmon deymiz deyapti. Bayhaqi aytayapti bu gapni, ya'ni. Hatto ular o'lib ketdi shunda deyapti mana. Va ular bir Iso ibn Maryam alayhisalomni ham dinini din tutmadi ular mana. Va ular demak kofirligi Rasulullohni nasabiga ta'na bo'lmaydi. Hali gapga kirishyapti endi. Demak Rasulullohda ota-onasi kofir bo'lganmiz, nima Rasululloh valadizi nomi deydi-yo. O'shanga o'zingizga radd bildiryapti. U nasabiga ta'na qilmaydi Rasulullohni bu narsa. Nimaga desa, chunki kofirlarning nikohlari sahih deyapti o'zaro. Bitta kofir bitta kofirga uylanaveradi. Har shuning uchun Alloh taolo aytdi-yu, "Va anihkum baynahum bi manzalalloh" dedi. Kofirlar o'rtasida ham Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilgan. Ya'ni ikkita kofir kelyapti bizning oldimizga. Ikkita yahud, yahudiya masalan, nasroniy, nasroniya. Bizni nikohlab qo'y deyapti. Nikohlab qo'yaveramiz. Ikkita guvoh topib kelamiz. Valiyini chaqirdingiz, mahrini berdingiz, nikohlab qo'yaveramiz. Hech qanaqa yomon joyi yo'q. Yoki o'zimizki, hozirki o'zimiz yurtdagi insonlarda ham masalan, domlalarni nikohlab qo'yapti. Bular ya'ni kofirni kofirga nikohlayapti, noto'g'ri deyilmaydi. U kofir kofirga nikohlanaveradi. Qachon mumkin emas? Bittasi musulmon, bittasi kofir bo'lsa mumkin emas. Lahunna hilul lahum va lahum yahilluna lahunna degandek. Erkaklari ayollarga halol emas musulmonlarda. Ayollari erkaklariga kofirlarda halol emas. Shuning uchun bitta qarasak, hijoblik, namozxon bir ayol turibdi. Ha bir erkak turibdi. Umrida bosh sajdaga tegmagan erkak. Nikohlanmaydi bularni bir-biriga. Hozir o'zimizdagi erkaklar o'zlari shunaqangi bo'lib qolgan-ku. Ko'chada yurmagan ayoli qolmaganligidan hammasi hijobli ayolga yopishadi.
Ha chunki sog' ayoli yo'q boshqa. Ha o'zi umrida boshlasaga tegmaydi. Hijobli kiyilangiz keladi. Ha nimaga desa, endi bu deydi, yurmagan deydi, bu yaxshi ayol deydi. Ha uni kelib endi hijobli kiyilmoqchi ekan, nimaga yoqlab qo'yishar? Noto'g'ri bu narsa. Umrida sajdaga tegmagan odam nomusulmon emas bu. Qanday qilib musulmonni unga erga berishadi? Nega bog'lanmaydi? Bu murtad bo'ladi u inson. Islom da'vo qilib yurgan bo'lsa ham, hattoki namoz o'qimaganligi uchun, u murtadga nikoh qilib qo'yilmaydi musulmonni. Bunisiga bitta namoz o'qimaganligi uchun ham, boshqa bir qancha namozlar bor edi. Bitta emas u, ya'ni. Kimdir namoz masalasida ixtilof bor deyish mumkin-da, boshqa ittifoq bo'lgan masalalar ham bor unda, ya'ni. Shuning uchun demak, kimdir kiyib olib yo'da o'sha jihatdan musulmon deyman deya olmaydi Rasululloh ota-onasini demayman. Bu gaplar bayhaqiqat aytyapti. Mana ularni qarang mana deyapti. Bunga dalil kofirlarning nikohi sahihligi mana. Agar ular musulmon bo'lsa, xotinlariga qo'shilib, ularga nikoh ahdini yangilash lozim bo'lmaydi. Mana sahobalar musulmon bo'ldi. Shirkdan chiqib. Hech qaysi joyda kelmadiki, bironta sahobiga Rasululloh nikohini yangilab oldi degan gap kelmadi. Hozirgi kunda ham odamlar keladi, masalan, so'rab, islomga kirdik, biz namoz o'qiy boshladik, endi nikohni yangilab oling. Yangilanmaydi hech qanaqa nikoh. Nikoh nikoh bo'lgan jahiliyatdagi nikoh. Hattoki aytdiki, ikkalasi o'ynash bo'lib yurib ketgan bo'lsa ham yashab ketdimi, tamom nikoh shu. Hech kim ularni nikohini o'qimagan bo'lsa ham yashab ketdimi ikkalasi? Bolacha qarib bo'lib, tamom shu nikoh degani. Hattoki hozirgi kundagi vaz'iy qonunlar bilan nikoh o'qilgan bo'lsa ham nikoh. Vaz'iy qonunni e'tirof etish emas bu. Lekin nikoh degani ikkalasi o'zaro topishib olish degani. Vaz'iy qonunlar degani borib, masalan, zaksdan o'tib olgan ikkitasi. Nikoh shu deyiladi. Ikkita kofirga nima farqi bor? Kofirning hukmi bilan nikoh o'qildimi, musulmonning hukmi bilan nikoh o'qildimi? Bu nima qizig'i bor uni yani? Ha musulmon bo'lsa to'g'ri, unga aytmaymiz biz. Borib zaksdan o'tib ketmaymiz. Illa o'sha dokument uchun yoki boshqa uchun qiladi. Lekin musulmon odam yoki kofir odam yoki dinda din tutmagan odam qilaveradi o'sha zaks bilan nikohini ya'ni. Va ularni Rasululloh birortasini sahobalarni ajralishga ham buyurmaganlar. Xotiningni ajra, sen nikohing nikoh bo'lmagan demaganlar. Chunki bunaqangi narsalar islomda joiz. Ya'ni o'sha nikohini nikoh bo'lib qolaveradi. Va billahi tawfiq. Intaha. Kimni gap tugadi? Bayhaqiy. Bayhaqiy gap tugadi. Yana buni quvvatlaydi mana. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis. Davud ibn Abi Hind Sha'bidan rivoyat qilgan. Alqama Salamat ibn Yazid al-Jufidan. Bu Yazid Salamat ibn Yazid al-Jufi aytayaptiki, men va bir akam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga bordik. Aytdiki, "Ya Rasululloh, bizni onamiz Mulayka degan ayol siylay rahim qilar edi, mehmon do'st edi, onday palondek yaxshiliklarni qilar edi." O'zimizdagi masalan bir sodda yaxshi ayollar bor mana masalan. Hammaga yaxshi muomalada yoki boshqa hech yomonligi yo'q birovga. Ana shunaqa onamiz Mulayka shunaqa ayol edi. Endi qarang. Shu haqni topishga eng qiynalgan odam bo'lsa shu bechoralar bo'ladi, zaiflar. Ayollar qayerdan bilsin ular uydan chiqmasa deydi, boshqa deydi. O'shalarmi eng zaifa, eng dunyodan uzilib qolgan odamlar o'shalar. Ana shu onamiz deyapti mana. Jahiliyatda o'lib ketdi shu ayol. Bu ishlari u onamizga foyda berarmidi biror narsa deganda yo'q dedilar. Siylay rahmi ham foyda bermaydi, mehmon do'stligi ham foyda bermaydi, va tafal degani ham foyda bermaydi. Qancha ishlar qilsa ham. Qancha ishlar qilsa ham foyda bermaydi. Yo'q dedilar. Endi kimdir bu yerda kelib haligi hadis dalil qiladi. Haligi fohishaga foyda berdi-yu, bitta sug'organi. Nimaga odamga yordam qilsa foyda tegmaydi? To'g'rimi? Sahih hadisda keldi. Bir fohisha bir itni sug'orib jannatga kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari kelsa, haligi hadisda o'tdi-ku, unda eng komil ma'noni tushuninglar degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni jannatga kirdi deganlarmi? Boshqa bir muhkam hadisda Rasululloh nima dedilar? I'lamu annal jannata la yadkhuluha illa nafsun mu'mina dedilar. Jannatga kimgina kiradi? Mu'min jongina kiradi dedilar. Mu'min jongina kiradi dedimi? Bundan bildiriladiki, u ayol mu'mina musulma bo'lgan, fohisha bo'lsa ham. Shariatda hech qayerda aytilmagan fohisha kofir deb. Fohisha kofir emas. Shuning uchun 100 marta zino qilsa ham 100 marta jallar qo'yib yuboriladi, modomiki erga tegmaguncha uni. Demak, u ayol mu'mina bo'lgan, shuning uchun jannatga kiryapti. Bu hadis demak mutashobih hadis. O'sha hadis. Mutashobih nimaga qaytariladi? Mutashobih va muhtamal bo'lgan hadisni muhkam muttafaq bo'lgan ma'noga qaytariladi. Mana mushkul ishga yechildi. Aynan mutashobih deb olmaydi, sahih sari dalilga tashavorilmaydi, ya'ni. Demak, qissaga qaytamiz hadisga. Onasi qisqasi foyda bermaydi dedilar. Shunda qarang, endi savolni qiling. Shunda sahobalar hariga so'rashdiki, yana bu ayol kanat va adat uxtanlana, bizning bir opamizni jahiliyatda tiriklay ko'morgan ekan. Ana shu yaxshi ayol, yaxshi ayol deytgani, opamizni jahiliyatda ko'morgan ekan. Jahiliyat urf-odati bor edi-ku. Qiz bo'lsa ko'morishardi.
Hozirgi kunda ham bor bu narsa. Qiz bo'lsa oldib tashlaydi masalan gohida. Gohida kimdadir o'g'li ko'payib ketgan bo'lsa, yoki qiz ko'payib ketgan bo'lsa, qiz bo'lsa oldib tashlaydi. O'g'il kerak edi bizga deydi. U modomiki u rahimga o'rnashdimi, muttafaq alayhi uni olib tashlab bo'lmasligi. U ruh puflanadimi, ruh puflanmaydimi, farqi yo'q. Nutfa rahimga o'rnashdimi ayolning qorniga. Ana uni olib tashlashlik, bolani olib tashlashlik bo'ladi. Illo zaruratul qusva bo'lgan holatlar istisno qilinadi. Ya'ni onaning hayotiga xatar bor yoki boshqa, lekin yo'qda hozirgi kun odamlar u qizligi yoki o'g'illigi uchun emas, bolam ko'payibdi, ketdi deb olib tashlayapti. Bolam ko'payib ketdi deb ham olib tashlayapti. Mayli qissaga qaytamiz. Ana bu ayol demak jahiliyatda bir opamizni ko'mganda deyapti qarang mana. Endi bu o'sha opamizga foyda beradimi deyapti. U ayol ayolga emas, ayol tushunali, onaga foyda bermaydi hech narsa. Endi haligi bechora bola qiz tiriklik ko'milib o'lib ketdi-yu. Bu tiriklik ko'milishlik albatta balog'atdan olinib ko'mishgan ular. Kap-katta qiz bo'lib tiriklik ko'mmagan, yosh qizda borib. Tug'ilgan, gohda tug'ilgandan ko'mgan, gohda 1 yil yashatib ko'mgan. Gohda 2 yil yashatib ko'mgan. Nima bo'lganda balog'at ketmasdan ko'mishgan ya'ni. Chunki o'shalar ko'mishidan maqsad o'zi shu bo'lgan. Ertaga balog'atga yetadi-da, borib bittan to'shakida yotadi deb oriyat qilgan. Buning sababi nima bo'lgan? Aslida uzun qissa, qayerdan kelib chiqqan shu odat? Bir insonlar hujum qilib kofirlarga, kofirlarga hujum qilib bitta qizni asir olib ketishadi. Bitta qizni asir olib ketishadi-da, olib borib uni asirni sotishadi, u asirni bir inson sotib oladi. Uni cho'ri qilib yashaydi, keyin haligi qiz o'sha asir bilan yotib turib, uni yaxshi ko'rib qoladi. Egalasi, ya'ni er-xotin bo'lib ketadi. Mushrik bilan asir. Keyin haligi bu yerda otasi uni bechora qizim asirga tushib qoldi deb Makkadagi hamma insonlarni yig'ib, ularni to'dalab pul kerak bo'lsa pulni yig'ib, hamma narsani to'dalab qizimni ozod qilamiz deb borsa, qiz aytadi, men ketmayman deydi. Men ketmayman deydi. A nimaga yurmaysan, ketmaysan? Seni asir qilib ketsa, yo men mana erga tegdim, erimni yaxshi ko'raman, endi men erim bilan qolaman deydi. Ana shundan keyin butun bu johillar qaraydida, ana endi bu qiz deydi, tug'ilganini ko'mamiz bular, nomatlarda deydi. Tug'ilganini tug'ilganlik bularni ko'mamiz endi deydi. Ana shundan kelib chiqqan. Haqiqatda nomatlikdan kelib chiqdi-da mana bu. Otasi shuncha tashvish qilib qavmini yetalab borsa, lekin bu haddan oshishdi baribir. Nima bo'lganda ham haddan oshishdi bu. Qisqasi, ya'ni mana shunaqangi urf-odatlardan kelib chiqdi-da, endi hariga qiziga qisqasi mana foyda beradimi? Qizga onaga foyda bermaydi ekan. Qiz tiriklik ko'milib ketdi, yosh qiz. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadilarki, "Al-va'idatu val-mau'udatu fin-nar" dedilar. Va'ida kim? Ko'muvchi ayol, haligi ayol. Uchunarligi dedi. Ko'milgan qiz ham jahannamda dedilar. Ko'milgan qiz ham jahannamda dedilar. Illo agar ko'maydigan ayol bor-ku haligi. Ko'maydigan ayol islomga yetsa, Alloh undan afv qilishi mumkin edi islomga kirsa. İslam'a girse. Demek ki ikalesi hem ulp gitti mi? İkalesi hem cehennemde dediler. Şimdi soru. Demek ki ayolluk için nerede girdi? Kafireydi. Çünkü cehennemde. O kızçı bu. Balagat gitmeyen kız. Bana bu delil ki müşriklerde bolları müşrikler hükmündeyken de girdi. Amma tamam geldi. Müşriklerde bolları müşrikler hükmünde. Dünyada hem ahirette hem. Dünyada hem ahirette hem. Müşrikler bolları müşrikler hükmünde. Şimdi hop bir amel dese ne dedi geldiler? Amelsiz bu. Jahannamga yub ketam o'qitsa. Nima amali bor edi jahannamga bo'ladigan desa, mutashobihmi bu? Mutashobih bo'lgandan keyin kavlashtirilmaslik kerakda eng birinchi o'rinda birdan muhkamga qaytilinadi. Alaysallohu bi ahkamil hakimin muhkam mana. Alaysallohu bi ahkamil hakimin Alloh taolo hokimlarda eng yaxshi hokim emasmi? Kim shunda shak qilaversa o'sha oyatga emasmi deganida bala deya olmayotgan bo'ladi. Kim shunda yo yana durusa yo shu bala ana shuni bala deganingiz uchun qo'ymasligingiz kerak. Bala desakin tushuntirib berasan, endi to'xta, tan olding. Alloh taolo zulm qiladimi yo'qmi? Innalloha la yazlumu misqola zarra degan. Zarra misqolchaga zulm qilmaydi. Bo'ldi, sen taslim bo'l uyog'iga deysiz keyin. U qizni nima ekanligi ishing bo'lmasin. Ha endi yana baribir odam qonun qilmaydi deysiz. Keyin o'shaning uchun nima dedilar Rasululloh? Alloh a'lam bi makani amilin dedilar. Ular nima amal qiluvchiligini Alloh biladi dedilar. Ya'ni kimdir buni nima deb tafsir qilgan? Ular nima amal qiluvchiligini Alloh biladi deganda, katta bo'lganda nima amal qilishligini Alloh bilar edi degan. Bunga ba'zilar e'tiroz bildirgan. Xo'p, nima bo'lganda katta bo'lganda nima amal qilishligini Alloh biladi, lekin qildimi shu ishni baribir? Qilmadi-yu. Nimaga uni qilmagan ishiga baribir jazolaydi deganda, shuning uchun bu hadisning ma'nosi ular nima amal qiluvchi ekanligini Alloh biladi deganda, qiyomatda hali nima amal qiluvchiligini Alloh biladi. Hali hisob-kitob qilinadi-yu ular qiyomatda mahsharda. O'shanda imtihon qilinadi. Ana shunda ularda nima amal qiluvchiligini Alloh biladi. Kofirning bolalari odatda hammasi deyarlik g'oliban o'sha kufr amalni qilib o'jidan kofir bo'lib ketadi. Shuning uchun ham shariat bizga hukm berib qo'ygan kofirlar bolalarini jahannamda deb, ya'ni. Agar ummatdan ularda hammasi o'sha yerda jahannamni
cehennemi bulmagan da Allah bizge şu hükümünü bilmagan bulardı. Ammeten onlar da bolları kafirdir yani. Bundan elbette çıkmaydı bazıları imtihandan utuşu mümkün imesli genge. Mümkün bazıları. Lekin bizge yaz ammeten hükümünü et yapırız yani. Kultu, bana bir de et yaptığı muhalif. Demek, onu afu kılıçlıge, ayol afu kısa, İslam'a yetse Allah'ın afu kılıçı mümkün dediler o. Bu, şirkten tavbege tavfik birilgeni bilen bular. Şirkten çıkıp, tavbege geni bilen bular. Ve Allah'ın yalgız ilah deyişliğinde, istikamette, ibadette, buluşluğu bilen bular. Bana şu bilen yine Allah'ından afu kılar. Lekin cahillik bilemezken bana. Ne böyle afu kılı yaptı Allah'ını? Yani şu İslam'a yetip, İslam'da aman kılıçı bilen. Ve ahiraca el hadis en nesai fil kubra. Bu hadis bana tahricini eti yaptı. Bu tahricilerin tahrip kitabı var. Ve şahidin hadil hadis, bu hadisten dalil şu ki, kavluhu aleyhissalatü vesselam, ennel vaidete finnar deyaptılar bana. Kumulgen, kumuç ayol cehennemde. Ve Resulullah'ın bu sözleri, bu ularının onaları muleyke, unge kılgen yakşilikleri payda bilmedi. Ona aldan ettiler o, bu sözlerden onda. Muleykege kıyken işleri payda bilmedi. Bu onun şirki sebebidir. Bana bir cahil kirek bizge. Demek ki Resulullah o şey zayıfe, biçara, işin eserden haber yok, ayol diye namaz edip namaz yaptılar demek şirk. Müşrik edip namaz yaptılar yani. Şunun için hem sahihinde kirgen Hakim ibn Hizam hadisinden. Hakim ibn Hizam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e etken. Ben aldım sadakalar kılardım ya Resulullah. Cahilli gide. Pandi işler kılardım, yakşilikler kılardım diyen. Yani şularım münge acir bulamıyor mu diyen de müşrikliği de kıyan işleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şundan demediyenler Hakim ibn-i Hizam'ge eslemte ala ma eslefte min hayır. Aldın utken yakşiliklerin üstü de Müslüman buldun dediler. Savalı dıkarın cevap dıkarın. Savalı ne diye? Payda birer mi diye şu işlerim. Resulullah ha payda birer dedi mi yaptılar. Çünkü kan diye müşrik adam amelim münge payda birer. Lekin hop payda birmeydi mi diyen diyem yok payda birmeydi diyen de mi yaptılar. Cevaptı mücmel kıl yaptılar. Cevaptı mücmel kıl yaptı. Neme digende bu digende yani neme bu gendeyim yakşilik gendeyim Müslüman buldun bir şiit edesen gedi yani. Şimdi bu mesele indi yani. O yakşiliklerde Allah elbette zayıf kımaydı mı bu gendeyim utken yakşilikler size Müslüman buldun gendeyim. Yani. Payda bir adına payda vermedi mi önce şimdi bu mesele. Neme bu gendeyim utken yakşiliklerin üstü Müslüman. Doğru Allah adette ulardı hali yamanlığı iken eğer tavba kısa ufulayki yubaddilullahu seyyiatihim hasenat dedi o. Yaxshilik nima ki qoldirmaydi. Agar tavba qilsa yomonligini yaxshilikka aylantirib beraman dedi. Lekin sharti aslamta degan joyi bo'lsa ya'ni. Fa indama aslama naf'ahu hadha al-khayr. Musulmon bo'lgandagina foyda beryapti-da haliga yaxshilik unga. Ana bu u kishi qilib yurgan yaxshiligiga foyda beryapti. Agar demak bundan hadisni mafhumidan chiqadi. Mafhum degan nima degan aks ma'nosidan chiqadiki, agar u kishi musulmon bo'lmaganda foyda bermagan bo'lar ekan degan. O'sha qilgan hamma ishlar qancha yaxshilik qilsa ham shuning uchun biz doim aytamiz u bir insonning oxiratini uni yaxshiligiga qarab hal qilmanglar. Hozirgi kunda ham. Bir insonning ya'ni oxiratini yoki hukmini ya'ni. Ammo qavluhu alayhi salatu vasallam endi haligi hadisdagi bir ishkal nuqta bor edi-yu, o'lgan, o'ldirilgan qiz ham jahannamda deganliklari. Uni tafsir qilganlar mana sahih hadisda kelgan Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan va hadis Abu Hurayradan kelgan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin bolaları hükmü hakkında soralinganda Allahu a'lamu bima kanu amilin deganlar. Ular nima amallar qiluvchi ekanligini Alloh yaxshi biladi. Hadis ma'nosini aytdik-ku yuqorida. Yana Samuroning uzun hadisida ham kelgan, uni ham Buxoriy rivoyat qilgan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ibrohim alayhisalomni ko'rganlar Merojda. Atroflarida Ibrohim alayhisalomning bolalari bo'lgan. Bolalar. Shunda müşriklerinin boyları hakkında Resulullah sorulduğunda aitkenler ki müşriklerinin boyları diyorlar. Fesûl an etfâl-i müşrikîn fekâle etfâl-i müşrikîn. Yani Uşa İbrahim Aleyhisselam'ın atrafında oturgenler ama hatta ki. Müşriklerin boyları en boyları atrafında oturgenler diyorlar. Şundan ağırken bazıları müşriklerin boyları cennette diyorlar yaptı. Lakin bu hadis fakat Uşa'nın hüccet bu meydan ama biz alıp başına derlerim ki yaptı. Yani Uşa'nın hamza hadisi var. Onu hem Müslüm rivayet kıyken fi qissati sabi allazi mata bir bolani qissasi bor. Bir bola o'lib qolgan, yosh bolacha. Bu bola ansorlarning bolalaridan bo'lgan. Demak, kimning bolasi bu? Musulmonlarning bolalari, musulmonlarning bolalari. Musulmonlarning bolalari ommatan musulmon hukmdami? Musulmon hukmda. Ham dunyoda-da bizda e'tiborimizda. Lekin oxiratiga hech kim kafolat bera olmaydi. Oxiratiga hech kim hech narsa deb aralashishga haqqi yo'q. Yosh bolani ham hatto ki bitta odam ko'rinishdan shahid bo'lib ketsa ham. Jannat uchun yuribdi hozir bu demaysiz unga qarab.
Bu yani hiç kim kefaret vermeyiz, biz dünya bir hükümde kuramız. Nahse bu hudiyiz. Biz ne de öyleyiz. Ama bu şey Müslümanlığı, Ansarlardan müttesinin balası ölüp koyandı. Ayşe Resulü'nün anhu etkendiler. Tuba lihaza cennet busun mümkemana dediler. Bu birer yamanlık kımagen hiç nesanını bilmeyi ölüp gitti bu bala dediler. Cennette hakkı, cennette iyi bala. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ettiler ki Ava gayra dalik ya Ayşe. Yani ne ya Ayşe dediler. Bu inkar bu yani. Yani ne yani cenneti deysen yani ne var? Yani ne var bu bala degenler de. İnkar tarzı et yaptılar. Yani buna kadar demedi yani bu yani. Bütün insanın karar cenneti deme. Biz fakat dünya bir hükümünü koyamız. Dünyada mümin biz de itibarımızdan. Peki Allah huzurunda kim bilmemiz onu biz. Hoca şimdiki aksiyem. Bir insanda zahirden küfür amelleri korunu yaptı mı? Dünyada biz nazımızda kafir adam. O Allah huzurunda kim onu özü biledi onu. Allah huzurunda kim? Onu özü biledi. İkili hükümünü araylaştırılmasını gerek. Yani dünyada Müslüman korunu yaptı mı bizge? Ha demek o cenneti o adam. O zaman kim cenneti buladı mı? O cenneti bu mesajı. Var etti bir kıllar. Ona kalmaz. Ha biz itibarımızda cenneti. Ya Resulullah ettiler. Resulullah da seferde cengde hizmetlerini kılıp yürüyen bir adamı kadar. El Buhari dekildi ve hadise. Muhafidnar dediler. Muhafidnar dediler. Ha ne megedilse? Çünkü ganimetten gülül kıyan. Uğurlu ve gendikten. İnne şemlete leti aleyhi leteşteyle aleyhi l'an nara diyorlar. Üstte yani şu uğurlu ve gendik. Yapın çıkı alavu bulup üstte yanı yaptı diyorlar. Demek bunu bilmemez ki bana. Hiç kim yani. Yo o'lganda o'shanaqa bo'lib. O'sha o'g'irlab o'lganda. Olib kelib bermaganda qaytardi. Ha, demak mana Oyisha yana nima sa dedilarda, Rasululloh sallam aytdilarki, Alloh taolo jannatni yaratganda u unga qo'shib ahlini ham yaratib bo'lgan. Uni biz hal qilmaymiz ya'ni. Yaratib bo'lgan o'zi ularni hammasini. Va Alloh taolo ularni o'sha jannat uchun yaratgan o'zi. Ular otalarining sulbida turgan holida yo'q hali. Otasining pushtidaligida yo'q, ularni jannatga qilib bo'lgan. Va Alloh taolo jahannamga ham shunday insonlarni yaratgan, ularni jahannam ahlidan qilib, jahannam uchun yaratgan, ularni otasining pushtida turgan holida yo'q. Shuning uchun ham aytdik-ku, mushriklarning bolalari ham haligi yoki o'lib ketgan, ko'milgan qizcha ham Rasulullohni jahannamda dedilar, nima uchun? Alloh chunki uni o'sha jahannam deb yozib yaratgan edi, tamom. Endi nima uchun jahannamda degan savol bizga kerak emas. Hamga javob bergisi kelsa kim odam, hayga javob bilan javob beradi. Qiyomatdan tan qilinadi jahannam, bular uchun jahannam ekan deb yani. Ana shu javob bilan javob beriladi. Yani Ayşe anamız hadis ki yani bunu hem Abu Davud rivayet kıyken bunda keldi. Ayşe anamız dedi ki ben ettim ya Resulullah müminlerin balları hayır dedi hem de ataları bilen dediler. Hayırdır müminler? Cennette. Demek ki onlarım cennette dedi yani. Şimdi ettim ki ya Resulullah müşriklerin balları hayır dedi hem de ataları bilen onlarım dediler. Hayırdır onların ataları? Cehennemde. Cehennemi buladı. Şimdi ben ettim ki ya Resulullah amelsiz mi? Yani bu gürü hop amelsiz cennete kirp gitti yaptı. Maile o. Lekin kendi cehenneme kirp gitti amelsiz dedi. Ayşe anamız saval bir yapmış şu savaldı. Şunu Resulullah ettiler ki Allah yaxshi biluvchi ularni amal qiluvchilar ekan deganlar. Yana bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haligi oyatga amal qilganlar. La yusal amma yafal va hum yusalun. Allohdan so'ralib bo'lmaydi qilayotgan ishi to'g'risida. Nimaga unday qiladi? Nimaga jahannamga qiladi? Nimaga jannatga qiladi? Kimsan sen ya'ni so'raysan Alloh taolodan hisob kitob qilasan. Alloh taolo so'raysan-da. Sen o'zing nima qilding deb ya'ni. Ha biz hokimmizmi, mahkummizmi? Mahkummiz. Nimaga hokim hisob kitob qilaman deymiz? Nimaga uni jannatga qilasan, nimaga jahannamga qilasan deb ya'ni. Hatto ki mana qarang. Alloh taolo toshlarda haqida nima dedi? Vaquduhan nas jahannam haqida. Vaquduhan nas wal hijara dedi. Jahannamni nima dedi? Yoqilg'isi, olov, yoqilg'isi insonlar va nima? Toshlar dedi. Toshda his bormi yo'qmi? His bor toshda. His borligida aytdi-yu, "Wa inna min halama yatafajjaru minhu al-ma". Toshdan anhorlar oqib otilib chiqadi gohida Allohdan qo'rqqanligidan. Uni Allohdan qo'rqib yiqiladi, yig'lab gohida toshlar dedi. Toshda demak his bor yoki Rasululloh Uhudda turganlarida Uhud qimirladi-yu, Uhudga qarab gapirdilar shunda. Toshda his bor demak. Ashu his bor bo'lib turib shu tosh ham jahannamga tashlayaptimi? Oyatda keldi mana. Ha nimaga endi kelib kimdir shunda aytmaydi? Ha nimaga tosh jahannamga tashlanadi? Nima aybi bu tosh bechorani? Ha Alloh tashlayman dedim, tashlaydi. Alloh tashu. Ha yoki jahannam nima? Ilonlar, chayonlar bor dedi. Ular nima qilyapti olovda ichida? Ular nima aybi bor? Alloh uni shuning uchun yaratdi shu yerda sen ilon bo'lib shu jahannamda chaqasan deb yaratdi. Azoblansa ham kerak ularni o'zi ham ya'ni. O'lishi yo'q jahannamda. Yonsa ham, alangalansa ham, erib ketsa ham o'lmaydi, yashayveradi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, hamma narsa. Ha demak, mana bor ekanmi? Shu narsalar ham jahannamda turibdi-kanmi? Amalsiz. Bo'ldi, taslim bo'ldi. Bu narsaga hammasiga javob berib bo'lmaydi. Bu dalillarda hammasiga javob berib bo'lmaydi shuning uchun ya'ni. Demak, mana bu hadislar bizdagi hadisni tafsir qilyapti mana. Yuqoridagi hadisni dagi bola o'lgan tiriklik ko'milgan bolani hadisni tafsir qilyapti. Shuning uchun ham
Abu Davud'un fikhi, İmam Abu Davud'un faqihligidan ki, u kishi shunga hadislarga bir bob ajratgan va o'sha Salamat ibn Yazid al-Juhfini ham yuqoridagi hadisiga dalik tirik ko'ngan bola bor-ku, onasi bilan opasini so'radi. O'shani hadisiga ham bob ajratib, babun fi zararil mushrikin deb alohida bob ajratganda o'shanga. Alohida ularni hukm edganida, mu'minlar bolalarga qo'shib yuborilmaydi, bola bechora deb buni. U zararil mushrikin deb o'sha mushriklarga izofa qilinyapti degan mana. Xo'p. Demak, mana shu mavzuda to'xtab o'ramiz inshaalloh. Mavzu hali davom etadi. Allohu a'lam.